Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doimgidek Azizbek Xo'jamuratov. Bugungi videomizda YouTube kanalini tasdiqlashni o'rganamiz. Hozir sizlar bilan tayyor Gmailga Gmail ochib qo'yibman. O'shani hozir ko'z o'nginglarda YouTube kanal ochaman. Hozir mana YouTube'ga kirdim. Bilasizlar, YouTube programmani o'zidan ochish kerak, telefonda bo'lsanglar. Mana hozir o'sha Gmailga kirdim. Azizbek Pro degan Gmail va uni kanal qilib ochamiz hozir. Kanal yaratishni bosdim mana. Man bu yerda Azizbek Pro, bu man gaming yo'nalishida kontent qilib ko'rmoqchiman, o'shaning uchun kerak. Mana yaratildi. Endi esa bu yerdan tuzukroq username tanlab olishimiz kerak. Bu band deyapti. Buyam band ekan. Mayli. Uz Azizbek Pro deb user qo'yamiz. Bu bo'sh ekan. Mana shunaqa qilib qo'yamiz. Xo'p, endi biza brauzerdan YouTube Studio'ni saytiga kirib olishimiz kerak. YouTube Studio'ni programmasi bo'lsa ham bo'lardi-yu, lekin baribir u yerdan tasdiqlash qiyin. O'sha kanalni hozir tasdiqlashni ko'rsataman sizlarga. Bot orqali cheksiz, ya'ni har qanaqa vaziyatda olish mumkin. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Tak, mana kirib oldik. Do'stlar, videoni shu payt shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, albatta ushbu videoga bir don like va kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bu siz uchun hammasi. Siz uchun albatta buga pul tashlab, albatta sizlar uchun pul tashlab, nomer sotib oldim. O'zim uchun ham baribir ko'proq sizlarga ko'rsatish uchun tashladim. Mana bu yerda nomer bilan tasdiqlash kerak. SMSga o'tamiz. Endi esa men ko'rsatgan botga kiramiz. Ya'ni hozir sizlar bu yerda qidirib o'tirmaysizlar. Просто так mana shu kommentariyani birinchi qismida yoki описаниеda o'sha manzilni qoldirib ketgan bo'laman. Premium SMSni botni. Bu yerda YouTube kanalini bemalol daganishni tasdiqlashingiz mumkin. Arzon o'zi ham. Xo'p, mana men Indoneziya bilan tasdiqladim. Qolganlarga ham maslahat beraman. Agarda tugab qolgan bo'lsa, o'sha top davlatlarni bosib anaqa qilish mumkin. Mana o'sha SMS olishni bosasizlar hozir. Biz hozir u yoqqa haligi nomerni teramiz. Indoneziyani topish kerak bu yerdan. Indoneziya, Indoneziya, qayerdasan Indoneziya? Yo'q, boshqa. Tak, tak, tak. Qayerdasan? Yaqinlashtirib olaylik deb. Уже manga ham to'g'ri ko'rinmay qoldi desktop versiyada. Xo'p, mana endi SMS kelishi kerak. Endi hozir mana SMSni olishni qayta-qayta bosib turamiz. Endi esa bizga o'sha yerda mana bunaqa ana ko'rindi. Buni hozir yozib olamiz. O'rtoqlar, bir martada o'xshamasa bu banga kirib qoladi, ya'ni keyinchalik qayta terganda anaqa qilib qolishi mumkin. O'shaning uchun bittada terib yuborishinglar kerak. Xato termasdan qayta-qayta anaqa qilinglar. Bu yerda sekundga tushib, keyin to'xtab anaqa qilib qolmaydi, срок o'tib qolmaydi pin kodni. Bemalol shoshmasdan teringlar. Mana tasdiqlandi. Endi bu kanal bemalol ana yondi. Bemalol preview qo'yib, stream qilib anaqa qilishlar mumkin. Hamma narsa to'laqonli yondi. Endi men bu yerga banner, avatarka chizib, bemalol mana shu kanalda ham ijodimni boshlashim mumkin. Albatta bu asosiy kanalim, sizlarga bilgan narsalarimni ulashishdan to'xtamayman. U yerda faqat mana shu anaqalardan chalg'ish uchun u yoqda qoladigan kanalim. Agarda sizlarga o'sha gaming kontent qiziq bo'lsa, uni ham отметка qilib ketaman. Xo'p do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat oxirigacha ko'rganlar uchun.